Zonani qayerda tugashini qanday bilsa bo'ladi? Yoki follow kerakmi? Yo'q, umuman bu narsaga hojat yo'q. Chunki men sizlarga hozir bitta layfxak ko'rsatib o'tib ketaman. Undan oldin esa mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ishonish qiyin, hozirgacha zonani qayerda tugashini yoki da qayerga berishini manaman degan igroklaringiz haligacha bilmaydi. Lekin men sizlarga hozir bitta narsani ko'rsatib o'taman. Tepangizda turgan mana bu territoriya bo'yicha zona qayerda tugashini aniq va tiniq ko'rsatib o'tilgan. Bu narsani juda ham ko'pchilik do'stlarimiz bilmagani sababli bemalol mana shu videomizni saqlanib qolishingiz ham mumkin. Sizlar bilan doimgidek kokoya bo'ldi. Bu videomiz ham yoqqan bo'lsa, do'stlarimizga ulashib qo'yish ham esingizdan chiqmasin.